Assalomu alaykum. Men O'zbekiston Finlandiya instituti assistent o'qituvchisi Buriyeva Feruza Normurodovnaman. Bugungi mavzumiz o'zbek xalq qo'shiqlari mavzusi bo'lib, o'zbek folklorshunosligi fani doirasidagi mavzulardandir. Dars rejasi, qo'shiq istilohi, janr xususiyatlari, badiiy kompozitsion belgilari, qo'shiqlarning mavzu ko'lami va tafsiloti, ijro xususiyatlari, ijodkorlari va ijrochilari, mehnat qo'shiqlarining tabiati, tasnifi, dehqonchilikka, chorvachilikka, hunarmandchilikka, pazandachilikka aloqador mehnat qo'shiqlari, lirik qo'shiqlarining o'ziga xos tabiati va ijro xususiyatlari, lirika atamasi xususida, tarixiy qo'shiq janri tabiati, uning o'zbek folklorida tutgan o'rni, terma janri tabiati va ichki ko'rinishlari, xalq qo'shiqlarini to'plash, nashr etish, o'rganish tarixi va muammolari. Ushbu rejadagi bandlarga qisqa-qisqa to'xtalib o'tamiz. Xalq qo'shiqlarida insonning ruhiy olami, ichki kechinmalari, turmushda sodir bo'luvchi ko'ngilli va ko'ngilsiz voqealar, g'am, anduh va shodlik xurramliklari, mehnat taraqqiyotlari, mashaqqatlari, sevgi istroblari, his-tuyg'ular orqali aniq badiiy obrazlarda gavdalantiriladi. Qo'shiq atamasining ilmiy istiloh sifatida keltirilganligiga juda ko'p asrlar bo'lgan. Zero u keng ma'noda xalq poeziyasini anglatsa, tor ma'noda xalq lirikasi shaklini, janrini ifodalaydi. Bu holatni Qoraqalpoq, Ozarbayjon va Uyg'ur folklorida bo'lganidek, tojik folklorida ham kuzatish mumkin. Chinonchi, tojikcha surut, Qoraqalpoqcha qo'shiq, Ozarbayjoncha qo'shma, Uyg'urcha qo'shoq istilohlari shunday estetik mohiyatga ega. Bu o'sha tarixda ham aytilgan, masalan, Mahmud Koshg'ariyning Divan lug'at turk asarida shunday to'rtlik bor. Ya'ni mazmuni mehnat yutkur she'r, xizmatga xodimingiz rosti payon ber, deb turkon qo'shig'i haqida keltirilgan. Buni akademik Aziz Qayumovning she'ri o'sha tabdili sifatida o'qidik. Chindan ham qo'shiq atamasi dastlab maqtov, alqov ma'nosida qo'llangan. Shunisi e'tiborliki, bu istilof Yusuf Xos Hojibning Qutadgu bilik, Saodat keltiruvchi bilim asarida fonetik o'zgarishga uchragan holda qo'shoq shaklini olgan bo'lsa, Xorazmda qo'sh shaklini olgan. 12. asr tilshunosi Mahmud Umar Zamaxshariy Muqaddimatul Adab Arabcha, Forscha, Turkcha, Mo'g'ulcha to'rt tilli lug'atida Arabcha she'r istilohi Turkiyada qo'shiq deyilishini izohlab, unga chi qo'shimchasini qo'shib yasagan qo'shiqchi so'zi mohiyatan shoir atamasiga ekvivalent, valent ekanligini shunday ta'kidlaydi. She'r, ya'ni mazmunni aytamiz, qisqa qo'shiq aytdi qo'shiqchi deb ta'kidlaydi. Alisher Navoiy ham Mizonul Avzon, ya'ni vazinlar o'lchovi mazmunidagi asarida qo'shiq istilohini poeziya ma'nosida qo'llab, yana uning ayolg'u, lahn, tarki deb yuritilishini ham ayni chog'da bular xalq poeziyasining ichki shakllar sifatida uchrashini ta'kidlaydi. Alisher Navoiy qo'shiqning tor ma'noda janr tushunchasiga egaligiga alohida diqqat qilib yozadi. Yana qo'shiqdir kim o'z go'shtek usulida shoidur va ba'zi advor kutubida ul usul bo'lib tur va ul surut arobning teva surur hudlari vazni bila madidi musammani solimda voqi bo'lur. Aning asli bu navlari kim bayt vahki ul oy hasrati dardi dog'i firqati ham irur jonimga o't ham hayotim ofati. Navoiy bunda kuy bastalangan vali aruzda bitilgan xalq qo'shiqlarini ko'zda tutadiki, hozir bunday hodisa ashula istiloh ostida qo'shiqdan farq qilinadi va qo'shiqning ichki bir xili sifatida tushuniladi. Bobur ham Risolai Aruzda bu fikrni tasdiqlab yozadi. Sulton Husayn Mirza zamonida yana bir surut siqdikim, Turkiyada o'q mavsum bo'ldi. Alisher Navoiy va Boburlar zamoniga e'tiboran qo'shiqning ichki janrlarini farqlash tamoyilga nana bo'lgan. Xalq qo'shiqlarining paydo bo'lishi va rivojidan demak, tafakkur muhim ahamiyatga ega bo'lgan, mifologik mushohadalarning badiiy ifodasi esa an'anaviy xalq qo'shiqlarida yoki bu ramziy obraz bag'rida bizning kunlarimizgacha saqlanib qolgan. Demak, xalq qo'shiqlarining asosiy qismini mehnat qo'shiqlari tashkil qiladi.
mazmuna mehnat jarayon bilan bog'liq bo'lgan qo'shiqlar mehnat qo'shiqlari deb yuritiladi. Mehnat qo'shiqlari xalqimizning qo'shiqchilik repertuarida alohida mustaqil o'rin tutadi. Mehnat qo'shiqlarining mazmun darajasini, janr xususiyatlarini mehnat turlari va uni amalga oshirish jarayoni belgilaydi. Mehnat qo'shiqlari o'ziga xos ohangda so'zsiz ijro etiladi. Demak, folklorshunos Sarimsoqovning fikricha, mehnat qo'shiqlarining tarixiy taraqqiyoti o'z 3 bosqichda kechgan. Mehnat qo'shiqlari vujudga kelish jarayoni, bu jarayon ibtidoiy jamoat tizimining ilk davrlaridayoq boshlanib, uning so'nggi bosqichlarida yakunlangan. Ikkinchidan, mehnat taqsimotining yuzaga kelishi, mehnat turlarining har biriga oid qo'shiqlarning yaratilish bosqichi. Uchinchisi, ijtimoiy mehnat taqsimotining tugallanishi, sinfiy jamiyatning qaror topishi va mehnat qo'shiqlarida ijtimoiy tengsizlik motivlarining rivojlanish bosqichi. Shu davrdan boshlab mehnat qo'shiqlarida g'oyaviy estetik vazifa yetakchilik qila boshlagan. Mehnat jarayoni bilan bevosita bog'liq holda qo'shiqlar yaratila boshlangan. Sarimsoqov ham bu tasnif bilan yakdir, biroq har ikkala tasnifga ham ichki xilma-xil belgilashga ma'lum tafovutlar bor. Bu borada Ochilov qo'shiqlarini ichki xillarini qo'shchi qo'shiqlari, o'rin qo'shiqlari, xirmon, yanchish qo'shiqlari, yorg'ichoq qo'shiqlari kabi turlarga bo'ladi va Sarimsoqovni o'sha tasnifi bilan ikkalasi ma'lum bir darajada bir-biriga mushtarak xususiyatlar namoyon etadi. Demak, o'sha qarashlardan kelib chiqib, ko'pgina darsliklarda qo'shiqning turlari, chorvachilikka daxldor qo'shiqlar, ular o'z navbatida hayvonlarni izozlovchi qo'shiqlar, sog'im qo'shiqlari, xo'sh-xo'sh qo'shiqlar, churay-churay qo'shiqlarga bo'lingan. Ikkinchidan, dehqonchilikka aloqador qo'shiqlar, buni ichida esa qo'shchi qo'shiqlari, o'rim qo'shiqlari, yanchi qo'shiqlari, yorg'ichoq qo'shiqlari bo'lgan. Keyingisi esa kasb-hunarga aloqador, ya'ni hunarmandchilik qo'shiqlari deyiladi ko'pchilik darsliklarda. To'quvchilik qo'shiqlari, tikuvchilik qo'shiqlari, sarboz qo'shiqlari va hokazo kasblarga oid qo'shiqlarga bo'lingan. Demak, shunday qilib biz o'sha qo'shiqchilikni o'rganmoqchi bo'lsak, xalq orasida bo'lgan o'sha chorva bilan, dehqonchilik bilan yoki hunarmandchilik bilan bog'liq ko'pgina qo'shiqlarga duch kelamiz va haligacha yangi qo'shiq turlarini ham uchratishimiz mumkin. Demak, endi bugungi kunda ko'pincha o'sha qo'shiq deganda xonandalar tomonidan kuylangan qo'shiqlar tushuniladi, lekin mana bu marosimlar o'tkazilgan paytida, ayniqsa Navruz marosimlarida xuddi o'sha xalq qo'shiqlari o'sha qaytadan jonlangandek o'sha tadbirlarga ko'rk bag'ishlaydi va bu o'sha xalq qo'shiqlarini yashovchanligini ta'minlovchi bir tadbirlar sifatida katta ahamiyatga ega hisoblanadi. Sumalak bilan bog'liq qo'shiqlar, boychechak bilan bog'liq qo'shiqlar va hokazo qo'shiqlarni bular sirasiga sanab o'tishimiz mumkin. Va bugungi mavzumiz nihoyatda bir qiziqarli va o'sha seminar mavzularida ijro etilishi kerak bo'lgan qo'shiqlar ham bor va keyingi o'sha mashg'ulotlarda ushbu mavzuda yana gapirish mumkin. Demak, mana shu gaplar bilan mavzuni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.